hayot bu kino. Undagi aktyorlar esa biz. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan Marhamon Rustam. Aziz vatandoshlar, juda ham ko'pchiligingizlar yozdinglar kommentariyada. Bo'l Ilgiz aka haqida video chiqarmagan, ko'rmaymiz deb. Aziz vatandoshlar, bu endi blogerlarda tilida proyekt bo'ladi. Bir men qilgan Ilgiz akaning proyekti, do'stlar, ko'pchilik uchun bu hayotiy dars. Ko'pchilik uchun bu o'zi uchun xulosa. Ko'pchilik uchun bir serial tariqasida ham ko'rib borishdi. Xullas, bu proyekt yakuniga yetyapti. Ilgiz akaning hujjatlari, pasportlari oldingi videoda ko'rdinglar, olindi. Lyoxa degan bolaga berib qo'ygan ekan, bordik, oldik pasportini. Endi esa do'stlar, hozirgi ko'rsatuvimizni biletini olib beramiz. Yana shu yerda bir videoni oxirigacha ko'rib, o'zingizlarni fikrlaringizni yozishingizni so'rab qolardim. Har bir kommentariyani o'qiyman. Chunki Ilgiz aka borib, Qirg'izistondagi uyni sotaman deyapti. Bu video davomida ko'rib olinglar do'stlar. Video davomida ko'rib, o'zingizlarni fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar. To'g'ri ish qilyapmizmi, yo'qmi? Qirg'izistonga yuborib. Agar yubormasak, men aminman. Bu odam bu qishdan o'tolmaydi. Shu yerda joni uziladi. Chunki yashayotgan joyini, ahvolini hammasini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Hammalaringizning fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Har birovini o'qiyman. Endi esa do'stlar, videorolikni tomosha qilamiz. Rossiya Federatsiyasida ishlash niyatida bo'lgan O'zbekiston fuqarolarini Stavropol shahrida joylashgan issiqxonalarga ishga taklif etamiz. Ish haqi kunlik 1100 rubldan. O'zbekistondan kelgan fuqarolarga yo'l kira va hujjat tayyorlash ishlariga yordam beramiz. Ishchilar bepul yotoqxona bilan ta'minlanadi. Ish jarayonini shu videolar orqali ko'rishingiz mumkin. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi telefonlarga murojaat qilishingiz mumkin. +7 965 kodi bilan 023 73 73, +998 90 kodi bilan 160 76 54. Ilgiz aka, pasportingizni oldik aka. Endi planlar qanaqa? Planlar 15 kun o'zimizni chiroylikini joyga keltirib uyga ketish kerak. Shu boshqa plan yo'q. Qanaqa plan? Faqat uyga borish kerak. Uyga ketasizmi? Ha, uyga ketaman. Xudo xohlasa. Nima deysizlar do'stlar, endi hozir o'ylab turibmiz, nima qilishni. O'shga emasdan qayerga bilet olish kerak? Bilet qayerga olish kerak? Bilet Bishkekka, samolyotga, odam perevoz bilan mashinaga. Bishkekdan o'zi bora olasiz u yoqqa. Ha, Bishkekdan avvalgi taksi bilan perevoz bilan ketiladi. Uydagilar sizni qanday yaxshi qabul qiladimi, yo'qmi? Yo'q, serioz, mana shu joydagi eng chotki javob beringda. Nima qabul qilmaydi? Ha? Biz nima qabul qilmaydi? O'zimiz uyimizga boryapmiz. Bilet oleraylikmi aka, keyin uchmayman, uni ham nima demaysizmi? Yo'q, borish kerak. Uni keldi uyda bo'lmadim, uyga borish kerak. Yo'q, bilet olamizmi aka, yo'qmi, shundan gapiring. Yo'q, bilet olamiz. Bilet olamiz. Uyga borib ishlaring. O'sha kuni ham ichsangiz keyin qanday ketasiz aka? O'sha kuni ham ichsangiz keyin qanday ketasiz? O'sha kuni ham ichmaymiz. Siz menga 2 kun oldin aytib qo'ying. Shu mana bileting. Mana shu kunga bilet chiroylikini o'zim tayyorlab qo'yib ketishim kerak, shu xolos. Bo'ldi, gap yo'q. Thank you.
8-chilog uspet qilmaysizmi? Uspet qilmayman. Ha? O'zini pulishni olish kerak. O'zimni ketirib olish. Hozir yeb ichish qayerda bo'lyapti? Voy. Yeb ichish qayerda bo'lyapti? Uyda. Chotirda. Uchoqda osh qilaman, ovqat. Ha? Uchoqda ovqat qilaman. Siz o'zi buni bu ahvolda qanday uyga ketasiz? Bu ahvolda ketolmayman, shunga aytyapmanda. O'zimdan kiyim pecha qilib, tuda-suda o'zimni o'zimga keltirib olishim kerak. Qanaqa qilib ketaman? Bu ahvol. Uyingizni topib bora olasiz. Ha? Uyingizni topib bora olasiz? Ye, конечно. Yo'q, nima qaydam ularmi balki? Yo, men Qirg'izistonni harbiyda teshikni ham bilaman. Qirg'izistonda? Ha, Bishkekka boraman. Сразу vokzalga karavon taksilar turadi, perevoz bilan ketadi. Hammasi karavon, jalovot, issiqko'l, hammasi ketadi. Shuni perevoz bilan mashinada ketishga kerak. Birinchidan, misol uchun Bishkekka uchib kelaman. Дальше пулю мамью кичке. Сразу вокзал гибор, коронге, маршрутки готр, кичке. Перевал, блин. Блин, я на 30 километров, джалла вот кичке. Кичке, да? Ага, коронге, кичке. Яхшы, ага, будем сам пулю не берем, да, уярды, а? Endi Rustamjon, men uyga borib hozir bitta nimam bor. Mana opalarim aytyapti, uyni sotib ketamiz. Rossiyaga ketamiz. Men siz sotolmaydi uyni. Siz sotolmaydi? Sotolmaydi. Men kelja o'g'liman. U tezishli otonam qarab yurganman. Yo'q, spravka kerakman, yo'qolib ketganman, yo o'lganman degan. Bo'lmasa opam sotolmaydi. A siz uyga borganingizdan keyin uydagilarni qiynamaysizmi hozir? Yo'q, men qiynamayman. Men kelaman. Qiynamayman. Qayerga ketgisi kelsa. Gaplashamiz. O'g'lim Moskvada. Mana qizi o'g'illar bilan bu yerda karavonda. Ularni joylab qo'yaman. Hammasi. Uyni sotamiz desa, katta opam gap. Shu ona qotarman. Ketaman desa, uyni sotib, bir qishloqqa olib kelib, Rossiyaga, Podmoskvaga, qayga xohladi. Olib kelib, uy joyiga berib, qizi ozgina Maroqda, nima deysan, uchta yerga chiqdi, ozgina bitta panto berib, boshqa ham ishlamaydi. Rizaka bizni uyni sotamiz deyapti telefonda manga, sizni telefoningizdan gaplashdim. Sen kimsan, Rohila? Sanga kim uyni sotiradi? Hech kim uy sotolmaysan. Endi borib uy sotishda planingiz? Ha, uyni sotish kerak. Opammi? Qayga xohlasa, olib borib qo'yish kerak. O'g'liga bo'lsa, o'g'liga. Podmoskvaga, qayga? Olib borib qo'yish kerak. Ota-onamiz, akamiz yo'q. Siz?
Ben özümü taşımı özüm teremem. Yok siz ketiş mi planınız, koluş mu planı var ozu? Yok. Yuborşlayam öyle koluydu, borup gün uyuyordu, uyudakiler zıkayınab. Yayım. Uyusu otaman deyip duru olsa yazıyor. Yayım, ben hiç kimi kınarım. Kuzlar telefonu at yaptı. Mı katim don pradat yaptı, rahlat yaptı. Opam, bu insult böyle, bu tili, hani bir nümaklı yaptı. Aytım, aa, opam uzakka bormaydı. Nasıl bir yeter o barış gerek. O kızı kızı, ne var öyle? Opam bile man, bitti yaprağımız. Opam manga etti. İlgiz, bizim iş yaptırgın. Çıralıkken. Dostlar, kulası bana İlgiz Akan'ı pasportları, bana hujjatı. Kürtürkler, Rossiyskiy fuqaro. Xohlasa git, git. Şu yerden videonun içine tuxtatamız. Videonun devamını Twitch Akan'ı kanalda görüyorsunuz dostlar. Kina kriyle, apisaniyada hem, komentariyada hem ssılka böladı. Şuna ötaslar, krasla, kogan videonu şu yerde görüyorsunuz. Öyle hemen ki sizlere yok kaldı. Kanalda abone olup koyuyla. Dalşı İlgiz Akan'ı hayatı hakkında ne mi böyle ketti mi yok mu? Ama Twitch Akan'ı kanalda çıkardı.